Chinnichi gapiga javob bera oladi. Butun O'zbekiston eshitsin. Endi og'zaki emas, har bir xaridorni chek varag'iga mana shunday yozib beramiz. Agar 3 kun muddat ichida Chinnichidan xarid qilgan mahsulotingizni boshqa do'konlardan arzonini topsangiz, undan ham arzon qilib beradi. Kerak bo'lsa, pulingizni qaytarib beradi va o'sha narxda boshqa mahsulot ham bera oladi. Mumkin, shu kungacha 400 dan ortiq do'konlar, 400 dan ortiq mahsulotlarni sizlarga tavsiya qildi. Bugungi kunda Chinnichi bilan juda katta chegirma va juda katta hamkorlik. Tarixda bo'lmagan bunaqa narx. Bo'lolmaydi ham bunaqasi. Bo'lolmasligini isbotlab beraymi? Isbotlab bering. Ushbu ko'rib turgan termosinglar yozib qo'yilgan 49 mingdan. Ana endi mana shu ko'rib turgan termizlaringlar, ko'rib turibsizlar, narxini 65 ming bo'lgan bo'lsa, bugundan boshlab bular ham 49 mingdan. Endi tugab qoldi demanglar. Mana shu ko'rib turgan количество lar, bu ko'rib turgan количество lar hammasi tugagancha kimga nasib qilsa, kelib olib ketinglar. Yaxshilab sifatiga ahamiyat bering. Bu yerdagi birorta chinnilar shunchaki titan zar emas, har bitta mahsulotga chinnicha javob bera oladi. Mana shu siz ko'rib turgan 60 talik predmet, 10 kishilik bo'lgan servirovka aslida narxi 48,9 dollar bo'lgan bo'lsa, Yo, to'xta, qanaqa aslida narxi buni 55 dollardan оптом da tarqatilgan. Chinnichi do'koni xalqni o'ylagan maqsadda buni 48,9 dollarga tushirgan ekan. Lekin endi mumkin keldi-ku. Mumkin obunachilari uchun bugundan boshlab 31 dekabr 13:00 gacha ushbu servirovkani 46 dollar qilamiz. Faqat diqqat qiling, bitta iltimosimiz va shartimiz bor. Har bir mijozga bitta komplekt servirovka. To'g'ri tushunasizlar, hammaga yetish kerak va ba'zi bir savdogarlarimiz bu yerdan olib ketib tirikchilik qilmasligi uchun bittadan berishga majbur bo'lyapmiz. Albatta xalqni o'ylagan holatda. Ushbu ko'rib turgan 60 talik servirovkalar xohlagan расцветка larda, xohlagan ranginglarda olishinglar mumkin. Keyin bitta mani yurakdan iltimosim. Chinnichi bilan narx tushirishga musobaqa o'ynamanglar. Aqldan ozdirib qo'yyapti, narx tushirib. O'tib ketayman. Iltimos, man gapirib olay. Odamlar, qaranglar ko'pligini, bittasini ochib ko'raylik, yuringlar. Mana, qizlarjonlar, buni ochib ko'rish oson bo'lmadi. Ko'rib turgan набор inglar oshxona набор, 6 kishilik. Xohlasanglar, 6 xil rangi bor, tanlab olasizlar. Hammasi Eronniki, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Bular ham aksiyada 31 dekabr kuni soat 13:00 gacha bor yo'g'i 299 ming narxda. Ko'rib turgan bunaqa подарочный набор lar 45 ming so'm. Tayyor подарочный набор inglar 55 ming so'm. Ichini ham ochib ko'rsatamiz. Bitta grafin deyiladi-ya, grafin to'rtta stakani bilan tayyor sizlarga. Mana. Chinnichi manzilini so'raganlar uchun: Chig'atoy savdo markazi, birinchi qavat. Mana shunday qaynoq chegirmalarni o'tkazib yubormaslik uchun mumkin ilovasini hoziroq yuklab oling.